kechki 12 o'tdi, 12 ikkita samarqandlik bolani olib keldik. Kechqurun kelib o'chirga turib ertadan sahar kirishar ekan. Nima deydi, boshida kiradiganlar soat 12 da kelish kerak ekan. 12 dan ertalabki soat 7:30-8 da ochsa, ana shu paytgacha kutib o'tirishar ekan. Hozir oldimizda ham mashinalar turibdi. Mana adashma. Kelib tushishyapti yana odamlar. Ko'ryapsizlarmi? Do'stlar, soat 12. Odamlar kelib o'chirga turyapti. Buni adres Dekabr sabiti 117. Bratlar ham keldi, o'zbeklar. Aslan o'zbek, tojik hududlari. O'tganda odam olib keldik. Assalomu alaykum. O'chir tam brat. Tam nada uznavayt, o'chir. Patenda. Ular bilan tushirmaydimi? Kim? Men hozir ketaman, aka, men odam olib keldim. Odam olib kelib tushirdim, asli ikkita bolani olib keldim. Yo, mana bu yoqda oxirida o'tirishdi, bu yoqda to'planib o'tirishdi. Bu yoqda to'planib o'tirishdi, urildi. Kechqurun kelib nima qilar ekan, o'chirga turar ekan, qog'oz yozib qo'yadi. Ertadan keyin sahar kirilar ekan. Men prosta odam olib kelib tushirdim. O'zim taksida ishlayman, Irkutsk shahrida. Lekin bu nima degan? Bu очень печально, конечно. Bitta qog'oz uchun, bitta patent uchun kechasi 12 da kelib, ertamdangacha o'chirib kutib. Yana bu kichkina shahar. Irkutskda 1 millionga yetmagan aholi bor. Katta shaharlarda bilmadim endi, Moskva, Peter, Kazan, qanaqa katta shaharlar bor. 20 million, 30 million aholi bor yerlarda. Вообще ganda deb qo'ydim endi o'zimcha. Lekin buni bir chorasini ko'rish kerak emas. O'tgan qishga yaqin kuzdami degan bitta tojik bolani olib kelgan edim. Bu nimada lesda brigadir bo'lishlar degan. Iltimos qildi, pulini bergan. Ertamdangacha mashinamda o'tirib turaman, pulini beraman dedi. Mayli dedim, pulini oldim, lekin o'tirib ertamdangacha shu sovuq payt edi. Kutib o'tirgan edi. Lekin 2 marta urindi, 2 martada ham kirib topshirolmadi, chunki dokumentda qandaydir muammolar bor ekan. Hozir esa tekshiryapti, sal narsaga ham adkasga boradi, boshqa boradi. Hozirgi bolalar ham o'zbekistonlik, tojik bolalar ekan, bilmayman. Kelib so'radi. Mashinangizda o'tirib tursak bo'ladimi, deyapti. Patent topshirgan bo'lsangiz, deyapti. Men patent topshirgan emas, prosta odam olib kelib tushirdim. Ko'rsatib qo'ydim mana shu yerda. Turish bitta joyga borib to'planib turishadi ekan o'zi. Nima, zdaniyani orqa tomonida. Chunki oldi tomonida turish mumkin bo'lmasa kerak. Yet ahram bor. Yana yomon ko'rishadi, shu orqa tomoniga o'tirib turishar ekan. Ko'pchilik mashinada kelishadi. 5-6 kishi bo'lib, qishloqlardan, chekka joylardan mashinada kelib, shu mashinada o'tirishadi. Mashinasi yo'qlar shu taksida kelib olishib, to ertamangacha o'tirishadi. Endi men nima demoqchiman? Bu bilan aytmoqchimanki, hozir kelayotgan yoshlar, hozir yoshlarni olib beldimda 2004-yilgimizda ikkita yosh bor ekan. 2004 bo'lsa necha kirgan bo'lar? 20 atrofidan 20 kirgan bolalarda. Keladigan yoshlarga aytmoqchi edim. Kelmanglar emas, bari kelish kerak, kelmaslikni iloji yo'q. Lekin iloji bo'lsa harakat qilib o'qishga topshirishga kelish kerak. Mani o'yim fikrim shu, o'qishga topshirib, chunki hozir hisoblasangiz, rasxodlarni hisoblasangiz ham o'qishdan ko'proq ketadi, top patent olib, dokumentlar to'g'rilagungacha. O'qishga deb kelsangiz, masalan, eng arzon kollejlar bor. Kollejga topshirib qo'ysangiz, eng arzoni ham 87 ming, o'tgan yil 87 ming, 90 ming edi. Shu 90 ming hisobini olib 100 ming ham deng, bir yilga gadoviy birinchi kursda polniy summa to'lanadi. 100 ming to'lang. 100 ming to'lab, zato bir yil u degani birinchi o'rinda propiskangiz bo'ladi. Общежитиеga qo'yiladi, dokument o'zi qilib beradi. Propiskangiz bor, yotoq joyingiz bor. И образование bo'ladi, высшее образование. O'qishda o'tirganingizdan keyin qiynalib oy-oy 10.800, hozir 10.800 adashmasam, 11.000 ga yaqin, 10.800 to'lamaysiz. O'qishda ham olib qaraganda shu 9.000 dan 8.700 dan to'g'ri kelib qoladi oyiga. Shu uchun meni o'yim fikrim, dokument qilib patentga topshirgandan ko'ra
o'qishga topshirib turib 6 oy o'qisangiz yarim yil o'sha основание bo'ladi. Основание nimaga? Основание Европаga topshirishga. Европа olasiz, bemalol keyin dальше пожелание qilsangiz vid qilasiz, bo'lmasam shu Европада yursangiz ham bo'ladi. Yana o'qisangiz любой joyda ishlasangiz bo'ladi. Kechalari studentlar ko'p ishlaydi, kafe, restoranlarda, nashnoy ishlarda ishlasangiz bo'ladi, taksilarda ishlasangiz bo'ladi, dostavkada ishlasangiz bo'ladi. O'qishda ertadan 3-4 soat ishlaysiz, keyin bo'shsiz chiqib ishlasa bo'ladi. Uni qulay tomoni shu dokumentingiz yaxshi bo'ladi, joyida bo'ladi, propiskangiz, yotoqxonangiz hammangiz bo'ladi. Shu yoshlarga shu maslahatni bermoqchi edim. Yana hamma o'zining fikriga quloq soladi bari. To'g'ri kelamiz bari ishlagani kelish kerak, kelmaslikning iloji yo'q. Shu meni fikrim, o'qigani kelsalaring yaxshi bo'lardi bolalar, ukalar, kelmoqchi bo'lsalaring. Yana nima demoqchiman? Yana uni ko'ryapsizlar, mana ko'rsatdim hozir. Mana 12 da kelib, ertamangacha turib kirasiz. Bu degani bitta harf, bitta dokumentingizda xatolik bo'lsa, qabul qilmaydi, отказ qiladi. Oddiy o'tganda ham bitta bolani olib keldim, o'zimni tanishim edi, qishloqdan olib keldim. Tashab ketdim, ozgina o'tirdim, 1:30gacha o'tirdim, ozgina o'tirdik, gaplashib netib. Keyin ketdim men uyga, u qoldi. Ertasi kuni telefon qilyapti, soat 10larda, 11larda. Aka kirdimi, nima, перевод pasport O'zbekistonda qilib kelgan ekan, qabul qilmabdi ekan. Bu abidnada, masalan, kechgacha, ertamangacha o'tirasiz, oddiy bitta nimani qilib отказ qilib olsa abidna kanishni. Endi bularga nima deysiz? Hech narsa deyolmaysiz. Kelib yana chiqib перевод pasport qilib, yana boshqatdan kirib, keyin topshirib ketdi. Bir kunda adashmasam, o'sha bola aytdi, 300 ta 350 ta odam qabul qiladi ekan. U degani kimdir patent olyapti, kimdir maslahat so'raydi, kimdir chiqqan patentga topshirmoqchi. O'shalar bilan bo'lib 300 ta 300 ta odam qabul qilar ekan. Har kirganingizda bitta odamdan patentga topshirayotganda 22.300 to'lov bor ekan. Bu nimalardan tashqari, masalan, qon topshirasiz, meditsinskiylarga ekzamen topshirasiz, ulardan tashqari ularni o'tib kelganingizdan keyin o'sha patentga kiryapti, yana 22.000 bir oylik period to'laysiz. Yana qanaqadir to'lovlari bor ekan, o'sha 22.300 ekan to'lov. Shunga aytmoqchiman, o'zi patent qo'lingizga tegingacha rasxoti 50.000, 55.000 dan shundan ham oshib ketadi, 60.000 ga yetib boradi ekanda. O'shanga ozgina qo'shib turib, lutf o'qishga topshirish kerak ekan. Asha выгоднее. Men birorta o'qishda reklama qilmoqchi emasman bu bilan. Faqat shu o'qishga topshirib ishlab yursa, sal o'shanisi выгоднeyroqmi deyman, osonroqmi degan nimada maslahat beryapman. Yana hamma o'zining nimasi bo'ladi, to'g'ri. Vasiyati bor, boshqasi bor. Shunga qarab chiqsa bo'ladi. Shu do'stlar, ukalar, kelmoqchi bo'lganlar Rossiyaga shu yangilikni aytmoqchi edim. Shunaqa vaziyatlar Irkutsk shahrida. Ne только Irkutsk shahrida, hozir Rossiyaning любой joyida shunaqa o'zi kechalari borib topshirishyapti, boshqa bo'lyapti. Qiyin. Oldingidek emas lekin. O'shani hisob-kitobini olib kelsa hamma yaxshi bo'lardi. Mayli, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Agar biror bir Irkutskdan dokument haqidami, yo bir o'qish haqidami, yo bir taksi haqidami, ish haqidami ma'lumot kerak bo'lsa, shu videoda tagiga yozsalaring, javob berishga va video chiqarishga harakat qilaman inshaalloh. O'shanga qarab qandaydir savollar bo'lsa, bemalol yozib qoldirishlaring mumkin. Shunga qarab video chiqaramiz. Do'stlar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Allohga omonatlar. Assalomu alaykum.